Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Bugun biz yana bir mijozimizni yoniga keldik. Uskunalarimiz bo'yicha ma'lumot olgani Mastaga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bizda xolos uskunalar xarid qilgansiz. Nima sotib olganinglarni, qanaqa ishlayapti shu bo'yicha qisqacha ma'lumot bersangiz. Balansировочный apparat. Ishlashi zo'r. Shina montaj bu yoqda. Shina montaj. Bu ham ishlashi yaxshi, zo'r ishlaydi. Bu ham bor. Bu ham грузовойдaki. Uchta Shina montaj. Razva схождение ham bor. Avtomatik to'g'ri. Avtomatik zo'r ishlaydi, yaxshi zo'r. Qolsa, xo'p. Ishlashi yaxshi. Qancha bo'ldi ishlayotganiga, xudo xolasa olganinglar? 1 oydan oshdi. 1 oy bo'ldi. Hali 2 oyga borib qoldi-da. 2 oyga borib qoldi. Yaxshi. Muammosi yo'qmi? Qanaqa? Muammo yo'q. Ishlashlar hammasi zo'r ishlayapti. Mastoga joylar bo'yicha ozgincha qisqacha ma'lumot berib o'tib ketasizlar. Kuzatuvchilarimiz orasida shu biladiganlar shu atrofda bo'lsa, kelish uchun. Toshkent viloyati O'rtachirchiq tumani Nurafshonda Kalsoy degan joyi bor. Toshkent Bekobod yo'nalishida. Anaqadan Perekrovskadan ozgina o'tgandan keyin zapravkani yonida. Yo'linglar tushib qolsa, mabodo xizmatlari bemalol kela olasizlar. 24 soat ishdamiz. Shunaqa. Maqsadga rahmat kattakon. Xudo xolasa. Salomat bo'ling. Yana ko'rishinglar, yaxshi kunlarda. Sog' bo'ling.